Mana bugun yana bolalarimiz lechina olyapti kechaga. Bular bugun ikkinchi kunda kelyapti. Skitkamiz hali ham davom etyapti. Ikkita bola bo'lsa, bittasiga 50% bularga ham qilganmiz. Mana bularimiz bugundan boshlashdi. Bularni Xudo xohlasa poslisini qo'yamiz. Nima bugun birinchi kuni, oxirgi 10-kunida natijalarimizni qo'yamiz. Har doim olgan natijalarimizni qo'yib kelamiz. Bular ham ikkinchi kunimiz qo'yamiz. Yana bitta narsa skitkada mana ikkita bola bo'lsa oldin skitkamiz yo'q edi. Hozir 50% shunga ham skitka qo'yganmiz. 3 ta bola bo'lsa bittasi bepul, lekin ikkitasiga 100% to'lov qilinadi. Skitkamiz shunaqa 3 ta bolali bo'lsa to'liq bitta skitka, ikkitasi to'liq to'lanadi. Mana bunaqa 2 ta bolalik bo'lsa bu skitkalarimiz bitta oilaga ta'sir qiladi. Hamma oiladan 5 tani qo'shib to'lab qilsak bo'lmaydi. Bitta oilaga mana 2 ta olyapti 50% skitka.